Oho, lashkar o'g'ilku. Oh, bo'lmadi. Bo'lmadi, bo'lmadi, bo'lmadi. Bo'lmadi. Ayni. O 80 yoshga kirgan odam uchun ozgina yordam beraymi? Ana, videolar ham olinibsiz Bo'lmadi. Ha, yo'q. Ish qilib chiq. Ey, yashang, yashang, rahmat. Rahmat, shunga ham gap yo'q, rahmat. Ey parvardigor olam. Mana shu ukaxonlarimni ham 80 yoshiga turnikka uchishga, kuchi quvvatdan qolmaslikka, daromadlari to'ylarga yaxshi kunlarga qo'shilsin. Allohu akbar, yashang, rahmat, yashang, rahmat. Gap yo'q. Rahmat, rahmat. Rahmat.